Tamam. Assalomu alaykum azizlar. Ha, final o'yinida aynan O'zbekiston hamda Eronni ko'pchilik kutgan edi. O'sha kutgan davlarimiz yetib keldi. Davlatlar madhiyasi yangraydi, keyin davom etamiz. Raqamda Ali Rizo Beyranvant ajoyib posbon, 3-chi raqamda Ehson Hojsafi, 6-chi raqamda Said Izzatullohi, 8-chi raqamda Murtazo Puralaganji, 9-chi raqamda Mehdi Taremi, 13-chi raqamda Muhammad Hasan Kanani, 15-chi raqamda Rozbek Cheshmi, 17-chi raqamda Mehdi G'oyidi, 18-chi raqamda Muhammad Muhabbi, 20-chi raqamda Serdar Azmun va 10 kanotta bugün Oston Urunov tanlandi. Bejiz emas, bu haqda keyin to'xtalamiz. Jaloliddin Masharipov chap qanotda 10-chi raqamda va Eldor Shomurodov 14-chi raqamda hujumda jamoa sardori. Uchrashuvga start berildi va bosh murabbiy Alish Chex vaqtincha, chunki asosiy bosh murabbiyimizni aytib o'tishimiz kerak. Srechko Katanets u biroz betobligi sababli davolanish ishlari bilan band hozirgi kunda Sloveniyaga yo'l olgan, ammo internet orqali o'yinni kuzatib boryapti. Juda qo'pol o'yin bilan boshlashdi. Ha, juda qo'pol o'ynadi. Hattoki takroriy lavha. Oston yaxshi tanasi yordamida odatdagidek to'pni himoya qildi, lekin xatoga yo'l qo'ydi. Ey, yo'q endi. Xavfli, juda ham xavfli Azmun. Biz gol urishimiz kerak o'rinda. Bitta qarshi hujum ofsayd. Ofsayd ekan. Azmun zo'r ishlatdi, rossiyalik hakamlar Azmunni bilishadi-da. 2012-yilgi saralash bahslarida. Masharipov katta zo'r. Ofsayd yo'q. Saifiyev pauza. Uzatma. Oston! Zarba! Boshqacharoq tepdi mana hozirimiz. Sal chiroyliroq aytaylik, Raulcha tepish. Yo, ya'ni bu yerda sochib oyog'ini tashqi tomoni bilan tepib ko'rib bo'lyapti mana. Yaxshi. Yaxshigina zarba bergan ekan. Cheshmiga. Haqli sariq kartochka endi futbolchimizga ko'rsatilayotgan bo'lsa ham. Muhimi mayli sariq kartochkaga o'tadi, lekin mana bu zarbaga darvozabonimiz O'tkir Yusupov munosib javob berish kerak. 0-0. 40-chi daqiqa. Lekin ko'proq Ramin tepmoqchi, Ramin tayyorgarlik ko'ryapti. Pas ham bo'lishi mumkin, o'ynashlari ham mumkin. Nimadir ishlangan bo'lsa, Levnik ruxsat berdi, zarba yo'llandi. Ay, yaxshi. Har ehtimolga qarshi zarbani tutdi. Voy, yomon sakra, sariq. Agar qizil bo'lmasa, chunki yuzga qanday tekkanini biz bilmaymiz-da hozir. Abdulla Abdullayev. Ishqilib jarohat bo'lmasin. Lozim uni kutib oling. Shomurodovga. Bor yo'qoldi.
javob qaytardi Shoman. Oston ochilyapti. Oston qochdi. Qoch, qochdi. Ketdi o'ng qanotdan. Jarima maydonchasiga yaqinlashib kelyapti. Oston variant qidiryapti. Uzatma. Yaxshi vaziyat. Shoman. Darvoza urush. Qanday qildi? Oston o'zini qamoq qo'ydi. Tezlik pasaydi-da shundan keyin. To'g'ri. Pasni ham yaxshi o'yladi. Yo'q, ana bu yerda ofsayd. Mayli gol bo'lmadi-yu, lekin ofsayd yo'q edi-da. Hisobga olmasligi ham mumkin ekan-a, shunaqa. Yomon alamli bo'lardi lekin. Bunda o'sha vaziyatlar e'tibori bilan XG da aniq yutdik. Uchtak chalindi, Levnikov birinchi bo'lim tugaganini ma'lum qilyapti. Bu o'sma qo'yganlarga va bunaqangi Uzmax organik mahsulotlarimiz tabiiy vitaminlardan tayyorlangan. 6 oy mobaynida dechasizlar 15 yoshgacha bo'lganlarda 10 santimetrgacha ham 20 yoshgacha bo'lganlarda 7-8 santimetr undan yuqorisida 5-6 santimetrgacha garantiyasi bor. Narichida bor zakaz berish uchun nomerlar. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. İki jamoani maydonga olib tushyapti. O'zbekiston terma jamoasi futbolchilari oq libosda o'ynayotgan yigitlarimiz. Birinchi bo'lim uchrashuv komissaridan so'rab oldi, hushtak chaldi. Ikkinchi bo'lim nima bo'ldi? Ruxsat berdi, bo'ldi. Chap tomonda Eron, o'ng tomonda O'zbekiston terma jamoasi futbolchilari. Boshqacha bir eslab qolinadigan turnir bo'ldi. Chap qanotdan qo'yib yuboryapmiz, raqib futbolchilarini bemalol kirib borish, bunaqa bermaslik kerak va gol! Serdar Azmun. Yaxshi, to'pni olib qo'yishdi. Masharipov, Shukurovga, Shukurov, Bertis. Ulgurdimi? Oston jarima maydonchasiga kirib boryapti. O'runov, birga bir. Oston aldadi. Yana aldadi zarba. Ay, Oston shunday bo'lsa bo'lardi bo'ya. O'zi yubordi-da. Sizga tushirgan bu Shukurov bo'ldi. Shukurovning toza ajoyib pasi. Toza birga bir edi, ya. Mana shu yerda bitta chalg'ib oldi-da. Mana endi Raulga zarba kerak. Ha. Bo'ya. Raul ne istedim ki? Şu makam.